Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Sallallahu aleyhi ve sellem emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maşallah, elhamdülillah. Bugün hakiki sadık talep ilimler kilipti derske maşallah. Allah barakasını versin. Bizler hala hem talep ilimnin bezegi degen kitabımızın tüketkenimiz yok. Elhamdülillah. Ana şu hilyatı talep ilim dersinin 40.sı getip geldik. Ötken derslerde bizler Ramazan'dan aldın idi. Köpçülükle istem çıkıp gitken böse gerek. Ötken derslerde bizler 60. babda şubhalarını kovup salayın degen ders, yani bab hakkında yapırken edik. Şubhalarını kovup salayın. Şeytanın en kredigen şubha yolları var degen edik. Ular ne çıta? Kanaka şubha yolları var. Yani fitne yolları var deyilik cevabını beri yapman. Fitne yolları var. İki hil. Şunaqa mı? İki hil fitne yolları var. Birincisi şubhalar. İkincisi şu mu? Şubhat ve şahvatlar. Esleriz ikili yaptı mı? Şubhalar ve şahvatlar. İki de yolu var. Cezakallah khair. İnşallah. Şubhalar ve şahvatlar. Ana şu kaysı bir yomon? Şubha mı, şahvatı mı? En yomon şeytanın yüderiçelerinden. Şahvat yomon, şubha yomon rak. Ahli ilimler ayetişedir ki şubha en yomonu. Allah Teala saklasın. Allah hakkında şubha kırgısı eğer şeytan. Allah var mı yok mu? İşitmedi mi, işitmedi mi? Kuradı mı, kurmadı mı? Şubha buysa eğer en yomonu bu. İman çıkıp getiş nimesi de böyledi. Şahvatlar buysa asan. Yani kıyın uyan, asanmaz. Bir günah kıladı da, lakin Allah'ını biladı, tanıydı. Allah var dedi, kurup durupdu dedi. Lakin günah kılaptı, günah-ı kabireler bu sefer. Şubhalar kıyındı. Şunun için şubhali derslerden yurak duruyun degen edik. 39. derslerdeydi adaşmasam. 61. babda tuğri yazın ve tuğri telaffuz kılın degen babını ötken edik. Talib ilimlerge yazışını hem, telaffuzunu hem, doğru kılışka targ'ib bor. Endi bu fattakullah mastata'tum. Qo'lingdan kelgancha taqvo qilgin degan edik. Siz masalan arab tilidami, o'zbek tilidami, tojik tilidami qo'lingizdan kelgancha talaffuz qilishga, ya'ni Alloh taolo qo'lingizdan kelmaydigan narsadan so'ralmaysiz-da. Ba'zi paytda masalan tojik kishi, menga o'xshagan kishi o'zbekcha gapirsa agar lahjasi bo'ladi-da. Hiç kim aytolmaydi ki nima uchun sizni qanaqadir sheviz bor. Desa agar u mana boshqa ilojim yo'q. Mani bergani shu, berganidan shunaqa. Lekin o'zi o'zbek bo'lsa-yu, o'zbek. Gapirayotganda qanaqadir ruscha gaplarni gapirib, hammasini chalkashtirib gapirsa agar eshitayotgan odam bu rusmi bu, o'zbekmi deydi. Ha? Shunaqa qilmaslikka targ'ib bor. Ba'zi paytda masalan terminlarni keltirasiz arab tilida yo ingliz tilida yo rus tilida o endi nima deydi bildirish uchun tushuntirish uchun xalqlar masalan ko'pincha rus tilida singib ketganda bizlarga o'zbekcha gapirsangiz agar ko'pchilik bilmaydi. Bir kun qaysidir darsimda o'zbekchasini o'qib aytdim, o'zbeklar ham hayron qoldi. Mana bu sovutgichni nima deydi o'zbek tilida? Sovutgich deydimi? Havo purkagich. Purkagich, havo purkagich. Shunaqa narsalarning tarjimasini aytsangiz, o'zbeklar ham hayrat qoldi, nima deyapti bu deb. Shuning uchun ruschasini aytasiz. Hozircha hozirdachi inglizchasi bo'lib ketgan. Bu yerda yashayapmiz. Jarimalar berdi mashinamga desangiz, "A" deydi. Ticket berdi desangiz, "Ha ha" deydi. Xuddi shunaqa, ya'ni tushuntirish uchun ruxsat bor, lekin chalkash qilib aralash qilishga ehtiyot bo'lish kerak. Keyin hozirda yozuv chizuvlarni ham gapirdik Telegramlarda, kanallarda. Masalan, biroz post qilasiz-u Facebook'da, Instagram'da. Talib ilim juda ham ehtiyot bo'lish kerak dedik.
Ana shu grammatikasida ma'no, mantiq, qisqa lo'nda, sodda, xalqlar biladigan, eshitadigan, tushunadigan qilib yozish kerak. Allam balo gaplarni olib kelib, qanaqadir terminlarni, arabcha ter, o'zi ham bilmaydi ba'zi paytda. Nimalarni kelib yozsa agar u o'qiydigan odam bilmayapti, nima degani bu? Bu yaxshi emasmi? Xullas, ikir-chikirlar gapirdik, alhamdulillah. Eshitmaganlar eshitasizlar. 39-chi darsda gapirgan ekanmiz. Endi 62-chi bob, yangi bob bu, buni o'tmaganmiz. Olim aytayaptilarki, fikr mevasini xom uzmang. Ya, ajoyib bo'ldi bu. Fikr mevasini xom uzmang. Har bir gapni tagida daryo gaplar bor bu yerda. Aql bir daraxt bo'lsa, endi tafakkur qiling. Aql bir daraxt bo'lsa, fikr uning mevasidir. Va til vositasida iste'molchiga yetkazilur. Aql bir daraxt bo'lsa, fikr uning mevasi va til vositasida iste'molchiga yetkazilur. Bu mevani pishmasdan oldin uza ko'rmang. Aks holda bozoringiz kasodga uchrab, xonavayron bo'lursiz, deyaptilar. Endi gapni qarang, buni g'ij-g'ij ma'no berdi. Xo'p, endi aqlni daraxtga qiyos qilyaptilar. Aqlingiz daraxt. Daraxtdan asl maqsad nima? Ya'ni mevali daraxtdan. Meva. Savol javob bilan bo'lyapti. Mevali daraxtdan asl maqsad nima deilsa agar meva deyish kerak-da. Shunaqami? Olib yeyish kerak, shundaymi? Demak, fikr o'sha aql ichidagi fikr meva ekan. Sizning fikringiz, tafakkuringiz, manhajingiz, yo'l ushlashingiz hammasi meva. O'sha mevani iste'molchiga yetkazish kerak. Lekin u xom bo'lsa agar iste'molchi qabul qilmaydi u narsani. Pishgan, pishiq, yetishgan bo'lishi kerak. Uni olib yeganda, g'arch qilganda sevni masalan yesa olmani qarsillab ketadi-yu. Bismillah, mashallah deysiz, duo qilasiz. Ana shunaqa paytda, ana shu meva pishganda keyin til vositasida yetkazish kerak. Agar xom olsangiz agar uni fikringizni, tafakkuringiz, manhajingiz, dunyo qarashingizni xom olib iste'molchiga bersangiz agar bozoringiz kasodga uchraydi. Hech kim olmaydi u mevani. Bankrot bo'lasiz. Qaytib kelasiz. Deyaptilar-da. Zamonaviy qilib biznes yo'li bilan gaplashsangiz ko'pchilik tushunadi-da. Shunaqa. Demak, endi tafakkur nima? Fikr nima, manhaj nima, bular ko'p, juda ham ko'p darslar bular. Bizlar agar fikrimiz yetishmagan bo'lsa, bir narsani aniq ilmiga yetishmagan bo'lsak, o'zimiz ishonch hosil qilmagan bo'lsak, hech qachon uni boshqalarga yetkazmang. U holda o'zingiz shu bilan tushasiz. Bir savol tashlasa agar talabi ilm. O'zi bir xom chala biladi bir narsani, o'qigan u yoq bu yoqdan biron varaq o'qigan u chala. O'shani boshqalarga yetkazmoqchi bo'lyapti. Bu degani da'vat qilmang degani emas. Bir nozik masalalar bo'ladi-da, aniq ishonch hosil bo'lgan bo'lmasa qilmang. Chunki yetkazayotgan paytingizda o'zingizga shubha tug'dirishi mumkin. Savol bersa, bunday bo'lsa, bunday bo'lsa-chi?" desa agar, "Ha, to'xtab tur, shuni o'ylamabman." desangiz agar bo'ldi u. O'zing aqiding buzug'isan, o'zing bilmaysan, diningni menga o'rgatmoqchimisan desa bo'ldi. Tarvuzingiz tushadi-da, shu qaytib kelasiz keyin bankrot bo'lib. Shuni aks holda bozoringiz kasodga uchrab, xona vayron bo'lursiz deyaptilar. Lekin buni tafakkur, fikrni tagi daryo darslar bor bu yerda. Masalan, bir oyatda ham, Qur'onda ham, hadislarda ham ko'p keladi, tafakkur qilmaysizlarmi? Afala tafakkurun, afala tadabbarun. Tafakkur qilmaysizlarmi Alloh taolaning oyatlariga, mo'jizalariga, mahluqotlariga, quyoshga, oyga qarang, qushga qarang. Ko'p narsalar bor-da. Tafakkur, fikr yurgizish oldinga chaqiradi Alloh taolo. Ilm ham shu bilan birga bo'lish kerak. To'g'ri, aql bor, lekin fikr ichidagi mag'zi mevasi o'sha narsa. O'shani pishtirib, keyin tatbiq qilishimiz kerak, deyaptilar. Xo'p, 63-chi bobda yangicha isroiliyot, deyaptilar. Yangicha isroiliyot. Nima degani bu? Isroiliyot. Bizlar ko'p gapirganmiz. Yahudiylardan nima shu ana isroiliyot? Nima degani?
Yo, İsrail o İsrail degani Abdullah degani degan. Bu boshqa masala. İsrailiyot. Hadithu an Bani İsrail. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, İsrailiyotdan kelgan rivoyatlarni tatbiq qilinglar, ya'ni aytinglar, uni tasdiq ham qilmanglar, kizbiga ham chiqarmanglar. Unda xaraj yo'q dedilar-da. Ana shu İsrailiyot ilgaritda Bani İsraildan kelgan rivoyatlar. O tafsirlarda Yusuf alayhissalom tafsirida aytdimi Zulayho, masalan u yerda u bo'lgan, bu bo'lgan, bu İsrailiyot deb albatta olimlar aytishganda, Qur'on, hadis, sunnat, dalil masu. İsrailiyotlardan, ya'ni ahli kitoblardan, Yahudi, ko'pincha Yahudiylardan kelgan rivoyatlar, ular hujjatan bo'lmaydi, uni inkor ham qilinmaydi. Shunchaki rivoyat, chetda turadi bu. Endi shuni yangicha İsrailiyot deyaptilar. Bu yangi zamonaviy. Yahudi va Nasroniy sharqshunoslar tomonidan otilayotgan zahar yangicha İsrailiyotdan ehtiyot bo'ling. Qarang. Undan Yahudi ham, Nasroniy ham, sharqshunoslar ham. Hozir bu yangi yo'nalishlar bor. Ya'ni islomni buzish uchun har xil yo'llar bor. Shulardan bittasini biroz sharqshunoslar haqida gaplashamiz inshaalloh. Shular tomonidan otilayotgan zahar yangicha İsrailiyotdan ehtiyot bo'ling. Hozirgi İsrailiyot qadimgi İsrailiyotdan ham xatarliroq balodir. Qadimgi İsrailiyotni va unga nisbatan qanday mavqifda bo'lishni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ochiq ravshan aytib o'tganlar. Yuqorida aytdik-ku hadisini. Keyingi olimlar ham uni yetarlicha bayon qilganlar. Tafsirlarda kelsa agar albatta bu İsrailiyot deyishardi, buni biladi hamma. 1300 yildan beri birib kelyapmiz. Endi oxirgi 100 yilda yangicha İsrailiyot chiqdi. Madaniy inqilob, dunyoning yaxridlashuvi va islomiy taraqqiyotning bo'g'ilishi ortidan islomiy tafakkurga sizib kirgan yangicha İsrailiyot esa vaboyu ofatdan, baloyu kulfatdan boshqa narsa emas. Madaniy inqilob, ya'ni madaniyat deb aslida tubanlikka kirib ketayotgan zamonaviy o'zi deydi-yu, modernizatsiya bo'lib ketyapti, modern bo'lyapti, sivilizovanniy xalqlar sivilizatsiya bo'lyapti degan inqilob aslida u. Dunyoning yaxlitlashuvi, mana hozir web internet chiqdi, har xil narsa hammani bir qishloqqa aylantirib, nima o'sha mafkurani buzishni yo'llarini osonlashtirdi-da. Ilgaritda qiyin edi, gazeta, jurnal chop qilish kerak, olib borish kerak. U yerda qanaqadir parabolik antenalar, har xil keyinchalik mana bo'lib keldi. Hozir internet orqali xohlagan qavm, qabilani kerak bo'lsa zabastovka qilishyapti, qildirishyapti, kerak bo'lsa podshohga qarshi chiqarishyapti, har xil o'yinlar. Endi bu bir taraf alohida. Dunyoning yaxlitlashuvi va islomiy taraqqiyotning bo'g'ilishi. Ilgaritda islom taraqqiyot bo'lgan paytda yo'llar ochilgan, imperiya bo'lgan islom bemalol har xil olimlar kelib, har xil narsalar qilib oldinga surilganda, hozir shu narsa bo'g'ilyapti. Islom qaloqlik, terrorizm, radikal orqaga qolgan, bular hammasi falon piston degan bo'g'ilgan nimalar bilan yashayapmiz. Va singdirilib kelyapmiz shu narsani. Bolalarimiz maktablarda, gazeta, jurnallarda, telekanallarda hammasi shu eshitib kelyapti shu narsani. Oxirgi 100 yil mobaynida İslomiy taraqqiyotning bo'g'ilishi ortidan islomiy tafakkurga sizib kirgan, ya'ni islomiy tafakkurga bu kitoblar, radio, jurnal, video, kino, multfilm islomiy ichida sizib kirgan yangicha İsrailiyot esa vaboyu ofat. Bu vabo bilamizmi mana? Yangi mana shu asrda bo'ldi-yu. COVID-19 vabosi deyishdi. Dunyo bo'ylab tarqalib ketdi-yu. Vaboyu ofat. Baloyu kulfatdan boshqa narsa emas. Nadomatlar bo'lsin kim, bir guruh musulmonlar uni sezmasdan mudrab yotgan bo'lsa, boshqa bir guruhi unga yon berib qo'ya qoldilar. Bir guruh musulmonlar ko'pchiligi bu. Hatto bilmaydi, bir u yangicha Isroil bu yomon narsa, bu vabo, bu kino, multfilm, jurnal bu narsalardan ehtiyot bo'ling, o'qing avval, buni ehtiyot bo'ling desangiz, ja chuqur ketyapsizda deydi odamlar. O'zicha modern musulmonlar deydi o'zini. Hamma kitobni o'qishadi ular, tafakkurni ham, kalomni ham o'qishadi, shirkiy kitoblarni o'qishadi. Bir miyani nima deydi, qandaydir hamma kitobni o'qish kerak, hamma narsani ko'rish kerak, zamonadan boxabar, zamona bilan hamohang degan gaplar bilan
shu kirlarni o'zlari qalblariga kirgizib qo'ygan, o'zlari bilishmaydi. Ular mudrab yotgan bo'lsa, boshqa bir guruhi bilib, unga yon berib qo'ya qoldi. E hay, nima qilaylik endi? Mayli endi hay. Iloj yo'q, deyishyapti. Siz ham o'shalar kabi bu chohga qulashdan ehtiyot bo'ling. Bu ofatdan musulmonlarni Allohning o'zi asrasin, deyaptilar. Endi talibi ilm bo'lgandan keyin, ilm olayotgandan keyin buni bilish kerak biroz. Agar shu narsani bilsak, agar inshaalloh kim haq, kim nohaq, qanaqadir nima deydi? Hozir juda ham bir taqlid kuchayganda, zamonaviy endi qo'shtirnoq ochidagi oldinda surayotgan Yevropa, G'arb, Amerika, Yaponiya, Koreyalardan chiqayotgan bir g'oyalarni islomiylashtirib, islomga tiqishyapti-da. Oddiy qilib misol shoular, shou deylik, mana televizorda men alhamdulillah bu narsani ko'rmayman-u, ba'zi paytda shu narsalarga to'qnash kelib qolamiz, bilib xalqqa yetkazish uchun. Qanaqadir shou qilishyapti hozir telekanallarda, nimalarda. Psixologlar gapiradi, psixologlar chiqaradi, qanday nima bo'lyapti, kimdir zino qilgan, kimdir nima qilgan, qaynonasi, qaynotasi muammolarni chiqarib, xalqlar ichida gapirishyapti. Pust gavariyat deydi-yu, shohanga o'xshab. Gapiring. Shu narsa kofirlar diyorlaridan kelib, islomiylashtirib, musulmon mafkurani bizlarda ko'p ming yillik xalq urfi odati bor-da uni. Hayo, ibo, ko'p sirli narsalar, ko'rpa to'shagidagi sirlarni yorib, ochiq qilib, shuni xalqlar ichiga chiqarish arafasida shu narsani. Qanchalik fahsh munkarni chiqarishsa, go'yonki taqlid, o'zlari yo'q bilib bilmay. Ko'pchilik bilmaydi ham. Shunaqa narsalar qilyapti, qandaydir shu PR, ko'pchilik ergashadi, ko'pchilik view bor, ortidan pul, biznes ko'p narsalar bor. Yo islohotlar, qo'shtirnoqchidagi islohot, shu bilan isloh qilamiz deydida, bir muammoni 30 millionlik xalqni nimasiga chiqarishadi. Mana bu muammo bo'libdi, eri bilan qaynotasi, qaynonasi biror muammo, zino qilgan, fahsh qilgan, biror narsa qilgan, shuni isloh qilamiz deb 1 soat, 1 yarim soat telekanal show qilishyapti. U yerda bunisi gapirgan, doktori chiqirib gapirgan, psixologa gapirgan, nevrologa gapirgan, mahalla komitetlari gapirgan, domla gapirgan, qanaqadir bahs, munozaralar bo'lib, gumbur qars, vahima. Oxiri nima bo'ldi o'sha masala? Hay. 1 yarim soat gapirdilaringiz. Nima bo'ldi? Shu isloh bo'ldimi? Yo'q. O'sha holatda ha, rahmat sizlarga dedi, hamma rahmat, mashallah, zo'r bo'ldi. Hamma o'sha eski hamom, eski tosh chiqib ketadi. Qayta buni bilmaganlar bilib oladi. Qanday qilib fahsh munkar qilish mumkin ekan? Qayerda o'ynash topish mumkin ekan? Qanday yo'llar bilan Dubaylarga borish mumkin ekan? Qancha pul olar ekan? Ye, shuncha shunaqa gaplar ham bor ekan deb ko'p fahshlarni tarqatishyapti. Qo'shtirnoq ichidagi islohotlar. Ana shu narsalar sekinlik bilan 100 yil mobaynida, buni 100 yil avval tafakkur qiling, mobaynida hech kim xayoliga kelmagan islomiy domlalar chiqib olib, bunaqa narsani gapiradi desangiz, kulgan odamni nima deyapsan? Sen bu fahsh munkarlar hech kim gapirmaydi degan. Lekin bo'ldi shu narsa. Qanday bo'ldi? Bu kinolar, jurnallar, seriallar ko'p narsalar bilan fikrni o'zgartirishdi. Hozir ilgaritdi masalan atomni bomba bilan olayotgan bo'lsa, hozir fikr mafkuralarini bombasi bilan olishyapti xalqlarni. Keyinchalik xalqlar o'zi ochib beradi. Bizga kerak shu narsa deydi. Nauzubillah. Ayrim shubhalar haqida gapirishimiz kerak. Endi qanaqa shubhalar? Islomni bilishimiz kerak bizlar. Agar talib ilmlar bilmasak, agar bu narsani ko'p o'zicha yaltir-yultur sanaladi-da. Kitoblar chiqargan, qaysidir olim, doktor, professor kitob chiqargan, uni bir o'zimizcha o'qib, tatbiq qilishga harakat qilamiz. Agar bilmasak bu narsani, zaharligini bilishimiz kerak. Islomga zarar keltiradigan odamlar. Islomga asosan ikki turli odamlar zarar keltiradi. Birinchi turi islomga nisbatlangan, o'zlarini musulmon sanaydigan, biroq gap so'zlari va ishlari islomga zid odamlar. Ular qilayotgan ishlardan islom pokdir. Ularga qarab islomga baho berilmaslik, ularning ishlarini islomga nisbatlamaslik lozim. Ular bir necha toifadir. O'zini musulmon sanaydi, lekin islomga hech qanaqa aloqasi yo'q. Aroq ichadi, hijobi yo'q.
namoz okumaydı, liberal, başka başka gaplar bilen yuradı. Mana Müslüman dedi, yo yo, o amal kılmaydıgan. Ya doğru Müslüman de yaptı özünü. Lakin o ibratmaz, o İslammaz. O hatakar, günahkar o Müslüman. Deyiladi. Endi bu toifalari har xil ichiga har xillari bor. İkinci turi İslomga düşman bo'lgan ve onu yomon ko'radigan odamlar. Xo'p, ularni hozir zamonaviysi sharqshunoslar. Orientalist deyishdi buni. Orientalist. Sharqshunos. O'zlaricha bular İslomni o'sha sharqqa borib o'rganib olib, chuqur professorlar, doktorlar, PhD'lar o'qib olib, kitoblar yozib asıl Müslümanlarga özlerinin çıkargan İslamlarını tatbik kılışadı. Bu juda ham zaharli, bu xatarli narsa bu. Sharqshunoslar kimligini bilishimiz kerak. Ular nomi Müslüman, mesela profesör, üniversitelerde, Harvard'da, nimalarda ders beradi, Oxford'da, ko'p-ko'p Yale'larda ders berishadi ular. Profesör, Müslüman, İslami profesör. Qarasangiz bir nechta shogirdlari bor, kitoblar chiqargan, leksiyalari bor, lekin islom dushmani. Tafakkur qiling, sizda 4 yil dars olasiz kollejda, universitetda 4 yil islom dushmanidan islomni dars olasiz. Lekin uni dushman deb hech kim bilmaydi. U professor degan nom olgan. Biron joyga o'tirsa agar u professorlikni ko'rsatadi. Lekin u sharqshunos. Bizlarga agar asl salaflardan kelayotgan haqiqiy olimlar shu narsalarni oq qoraligini ko'rsatib bermasa, xalq bilmaydi bu narsani. Qarasangiz Qur'ondan gapiryapti, oyatdan gapiryapti, hadislar keltiradi, lekin ichida zahari bor. Sizni zaharlantirish uchun gapiradi u. Oxirida ko'rdingmi deydi islomni, payg'ambaringni qanday qilgan? Endi o'zlaringiz bilasizlar. Deydi-da shubha tug'diradi sizga. Siz ular bilan 4 yıl okuyorsunuz, İslam'a şubha payda böyle. Subhanallah. Nasrani ve Yahudi misyonerler. Köçeme köçe yürüyüşe diyor misyonerler. Yehova Witness. Görgen misler? Eşitken misler? Taklat gelişe de uygaça. Eşiklerde mesela bohçalara bulan geledi. Kitap Özbek tiliyle mi? Özbek. Tacik mi? Tacik. Rusça mı? Rusça. Kitapçalara var. Hammasını. Misyoner. Ulardan ham alohida İslam düşmanları ular. İslamlı halkını nafaqat islomni, butun ya'ni ular Afrikalarda, bizlar diyorlarda ham borishdi, Tojikiston, O'zbekiston, Turkmanistonlarga ham borishdi, yo'l ochib berishdi ularga avval. Bular o'zlarimizni din erkinligi falomiston deb, lekin ular bulg'ashni harakat qilishdi. Cherkovlar ochishdi, ibodatxona ochishdi. Tojik o'zbeklarni o'zlarini dinlariga nima deydi, o'zgartirishdi. Chiqdi bunaqalar. Ana shu missionerlar. Shuningdek ularga ergashgan islomning kamoli bag'ri kengligi va tez surat bilan yoyilib borishiga chiday olmay, unga nafrat bilan qaraydigan kishilar. Bular endi ko'p ulardan. Bizlar shu eng asosiysi hozir zamonaviysi ilm yo'li bilan qanaqadir nima deydi bir bahs yo'llari bilan sizni olimlaringizni chaqirib bahs munozaraga tiqib qo'yib, ko'ryapsanmi? Dining shubhali deb shunaqa narsalar bilan tiqayotgan sharqshunoslar, nasroniy va yahudiy missionerlar. Yahudilardan juda ham kam, ya'ni o'zini dinini targ'ib qilmaydi ular. Illo islomni sindirishni yo'llarini qiladilik. Yahudi bo'lishga targ'ib qilmasa ham, islomni sindirishni millionlab targ'ib qiladi. Kino, serial, jurnal, gazeta, porn, pornografiya ko'p narsalar bor yerda. Endi islomning asosiy manbalari bizlar nimaga? Mana bizlar yomon narsani bilyapmiz. Endi manbalarini ham bilishimiz kerak. Sof islomni o'rganmoqchi bo'lsangiz, Qur'on o'qing. Olimlar tavsiya qilyaptilar. Qur'on o'qing, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahih hadis to'plamlaridan kelgan hadislarni o'qing. Sohasida masalan ko'p Muvattolar, Ahmad ibn Hanbalning kitoblari, Musnadlar, Imom Malik masalan kitoblari, Buxoriy, Muslim, sohasida qushlar. Ana shularni o'qing. Tavhid va da'vat sohiblari bo'lgan boshqa buyuk imomlarning asarlarini o'qing. Ko'p narsalar hozir tarjima ham qilinyapti bu o'zbek tilida. Shu narsalarni o'qing. Ammo sharqshunoslarning va islomga mansub bo'la turib, unga qarshi ishlarga chaqiradigan yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashablari shaniga noloyiq so'zlarni aytadigan yoki tavhidga chaqiruvchi ulug' imomlar shanini bulg'ashga urinadigan kimsalarning kitoblarini chetga uloqtiring. Ular zararli,
va zalolatga boshlaydigan kitoblardir. Haqiqatdan hozir chiqdi bu narsalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ashoblarini haqorat qiladigan toifalar, bilasizlar. Ulardan chetlaning. Katta-katta olimlarni inkor qiladigan, ularni zalolatga chiqaradigan toifalardan ehtiyot bo'ling. Endi islomiy mazhablar. Mazhab degani aslida mazhab, zahaba degan zahaba yazhabu degan fe'ldan olingan yo'l, ketdi, yo'l degani, yo'l. Hamma musulmonlar faqat bitta mazhab, ya'ni bitta yo'lda. İslomda bo'lib manbalari Qur'on va hadisdir. İslomiy mazhablar deb nomlanuvchi 4 mazhab Hanafi, Shofiy, Maliki, Hanbali mazhablari aslida islomiy fiqh maktablari bo'lib, mazkur imomlar o'z shogirdlarini unda o'qitganlar. Har bir imomning shogirdlari u, ya'ni Qur'on va hadisdan istinbot qilgan, chiqarib olgan qoida va masalalarini yozib, o'sha masalalarini unga nisbat berganlar va keyinroq uning mazhabi deb nomlangan. Ushbu mazhablar islomning usul asoslarida bir, barchasining manbasi Qur'on va hadis, o'rtalarida mavjud bo'lgan ayrim ixtiloflar far'iy masalalardir. Hech uni bir katta masala qilib jang to'palang qiladigan narsa emas. Olimlarning o'zidan bir hadisdan ikki xil fikr chiqargan masala. Hammasini tan olish kerak bu. Hozir mashhur bo'lgan 4 ta. Bundan oldin ko'p bo'lgan, qolib ketganlari 4 ta. Har bir imom shogirdlariga faqat Qur'on va hadis bilan dalillangan so'zlarni, garchi undan boshqasi aytgan bo'lsa ham olishga buyurganlar. Ida sahhal hadisu fa huwa mazhabi deganlar. Hammalari, agar hadis sahih bo'lsa, o'sha mani mazhabim. Man aytmagan bo'lsam ham shunga ergashib kelingan. Ana shu mazhab ichida bir fiqhi mazhabiga o'zini nisbat beryapti-da ahli ilmlar. Lekin o'sha mazhabda sodir bo'lmagan, mazhab boshida aqidasida bu narsa sodir bo'lmagan chetga og'ishlar, o'tib ketishlar bor. Ya'ni qabrlarni tavof qilish, o'liklardan madad so'rash, borib qabrlarga nimadir qilish. Shu narsalar chiqyapti. Olimlar aytayotlarki, qaysi mazhab peshvolari qabrlarga borib ulardan madad so'rashga ruxsat bergan? Qani aytingchi? Qaysi? Nafaqat 4 mazhab, yuzlab mazhablardan biron olim tarixda qabrga borib sig'inishga yo so'rashga ruxsat bermagan. Lekin bu shaxslar o'zlarini masalan o'sha Hanafi, Maliki, Shofiylarga nisbat berib, ular qilmagan ishini aqidani yaxshilik mumkin ruxsat deb qabrlarga sig'inishga chorlayapti. Bemalol deyapti. Mabodo qilgan taqdirda ham deylik. Na'uzu billah, Alloh saqlasin, ular hech qachon bu narsani qilmagan. Mabodo bir olimni topdi-da deylik, mana shu qilgan u desa, bizlarga ergashishga buyurilgan zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ular emas. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh deyapti Alloh taolo. Aytgin ey payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, Allohni agar sizlar sevsangiz, menga ergashinglar deb ayt. Shunda Alloh sizlarni sevadi. Mana tarozi. Bir shaxsni yo bir tarixda otgan bir kishini mabodo qilgan bo'lsa, bular qilmagan. Qilgan bo'lsa, olib mana shu kishi qilgan u deyish xato, chunki Qur'on aytayaptiki, menga ergashinglar deb ayt deyapti. Shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Mana shu dalil. Yoki mazkur mazhablarga mansub kishilar orasida sodir bo'layotgan aqidada chetga og'ishlardan Allohning sifatlarini ta'vil qilib, zohiriy ma'nolaridan burib unga botiniy ma'no berish. Endi bu talab ilmlarga kerakli darslar bu. Ana shunaqa narsalarni Allohning sifatlarini ta'vil qilib, zohiriy ma'nolaridan burib yuborishlari o'z mazhablari imomlarining aqida borasidagi so'zlariga xilof ishlaridir. Zero imomlarning aqidalari salaf solihning aqidasi edi. Imomlarning 4 mazhab deyapmiz-ku, aqidalari salaf solihlarning aqidalari edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar-ku, "Khayrul qarn qarni, eng yaxshi asr mening asrim, summal ladina yalunahum, so'ng mendan keyin kelganlari, summal ladina yalunahum, so'ng mendan keyin kelganlari." 3 asrni salaf solihlar eng yaxshi asr dedilar. O'sha mazhab imomlari ham o'sha asrda bo'lganlar. Imom Buxoriy, Imom Abu Hanifa, Malik, Shofiy, Ahmad ibn Hanbal hammalar rahimahumullohlar. Hech qachon qabrga borib sig'inish, undan so'rash, madad so'rashga ruxsat berishmagan. Imom Buxoriydek zot
hayotlari muvahhid bo'lib o'tdilar, Allohgagina sig'ininglar deb o'tdilar. O'sha kishining qabrlari hozir mazorgoh bo'ldi, sig'iniladigan joy bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning birinchi kalima la ilaha illalloh, Allohdan o'ziga sig'inilishga loyiq ma'bud yo'q, zot yo'q deb keldilar. Lekin hozirda o'sha ba'zi o'zlarini shu mazhabga nisbat berayotganlar borib qabrlardan so'rashadi. Sahobiylar qilmagan bu narsani. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam borib so'ramaganlar qabrlardan hech qachon. Allohdan so'rashgan. Bu ham aqidaga, ham manhajga to'g'ri kelmaydi. Sizlar bir kunda bizlar kelib namoz o'qiymiz. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in deymiz. Senga gina ibodat qilamiz va sendan gina madad so'raymiz deymiz-u, borib yana qabrlardan madad so'rash mumkin deymiz. Bizlar Hanafiy mazhabi deymiz. Shofiy mazhabi deymiz. Bu qanaqa bu? Qanaqa bu? Ana shu narsalar xullas hozirgi yangi islom aqidasini urib, buzilib ketishiga sabab bo'layotgan narsalar. Alloh taolo bizlarni shunaqa bir mubtalolardan, balolardan saqlasin, gunohlarimizni kechirsin, zamonaviy yangicha isroiliyotdan ogoh bo'lib, buni bilib, o'qib, keyin boshqalarga bildirib, farzandlarimizga o'qitirib, o'sha narsalardan ehtiyot bo'ladiganlardan qilsin. Qawli qawli hadha va astaghfirullohi li va lakum astaghfiru fa innahu ghafurur rahim. Xo'p, Imom Buxoriy rahimahullohning hadislarini o'qishni boshladim deyaptilar akamiz. Lekin uni biroz anglamadim, ya'ni soddalashtirilgan shakllari bormi? Albatta, bunaqa kitoblar bor, sharhlari bor. Masalan, 40 hadis, Imom Navoiyning 40 hadislari bor. Arba'in Navoiy deyishadi, 40 hadis bor. O'shani hozir veb-saytlarda ustozlarimiz tarjima qilishgan sharhlari bilan. Ana shuni o'qish kerak. Keyin bir ustoz bilan o'qisangiz yaxshiroq. O'qigan narsangizni ustozdan so'rab, bilmay, ana shuna qilsangiz yaxshiroq. Lekin o'qimaslik kerak degan emas. O'qiyavering. Bilmagan narsangizni so'rang. Albatta sharhlari bilan o'qisa yaxshi. U yerda siz matnni o'qiyapsiz-da. Matnni o'qiyapsiz va o'sha matnlar ko'p joyda bir xildek ko'rinadi. Lekin uni har bir bobida Imom Buxoriy dalil uchun keltirgan. Bir hadisni 4 ta 5 ta joyga keltirganlar. Lekin o'sha joyga keltirganlar. Masalan, Jibril hadisini. Jibril hadisi uzun hadisi, islom haqida xabar bering, iymon haqida xabar bering, uzun hadis. Lekin shu hadisni boshqa bobda kim ba'zi ahlilar aytishadi, kim haqida, oq kiyim kiyish haqida shu hadisni keltirganlar. Bu hadisni qanaqa aloqasi bor desangiz agar, Jibril alayhissalom oppoq kiyingan, safardan alomatlari yo'q, soqollari qora deb keladi-yu. Keyin ketayotganlarida bu kim edi deb Umar so'raganlarida, bu Jibril sizlarga diningizni o'rgatish uchun kelgan dedilar-u. Demak, oppoq libosda kelganlarini diningizni o'rgatish uchun kelgan deganlaridan shu yerdan olinadi dalil. Ko'pchilikni xayoliga kelmasligi mumkin-da bu. Libos, soqol masalan. Diningizni o'rgatgani keldi deganda, demak o'sha libosni ham, soqolni ham iqtibos keltiryaptilar. Ko'ryapsizmi? Qolgan ko'p joylarga olib kelishim mumkin. O'tirishlari, odob axloqlari masalan. U yerda aqida, islomdan xabar bering, iymondan xabar bering, isloh nima degani, lekin o'tirish qanday o'tirdilar? Tizlarini tizlariga qilib yaqin o'tirdilar, muhabbat izhor qilish. Shundan ham olinadi. Keyin muhaddislar bir hadisni ko'p joyga keltirgan dalil uchun. Siz hayratda qolishingiz mumkin. Bitta dalilni o'qidik bu matnni. Yana shu yoqqa kelyapti. Yana shu yoqqa kelyapti. Lekin u maqsad bor, mantiq bor u yerda. Albatta sharh qilsak, keyin ha, demak bu yerda hikmat bu yerda ekanda deyiladi. Manbalar endi sekin-sekin chiqsa kerak inshaalloh. Duo qilaylik, chiqadi inshaalloh. Barakallohu fik. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي